Hazır. Bir dakika. Hı. Hazır bir dakika bersiz çıkıp durup yine kaytıp kiremini. Bo'ldi. Xudo xohlasa Feruza qaytib kiradi. Yaxshi yaxshi savollarni taxlab qo'yishimiz kerak. Xudo bugun Turizm haqida ko'p narsa bilib olishimiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun sizlar ham yaxshilab tayyorlanib turingizlar. Ovozlar yaxshi bo'lsa, hammasi yaxshi bo'lsa. Üniversitedesini ko'pchilik Google Sheets taxlaydi. O'sha kun Firdavs ham shu ko'rsatganda qanaqa qilib tayyorlash kerakligini. Keyin universitetlarning listini qo'shib chiqib, deadline'larni yozib chiqib, xohlasalaringiz, template tashlab qo'yaman kommentariyaga. Shundan qarab ishlatsalaringiz ham bo'ladi bemalol. Feruza, hozir namchi mikrofoningiz o'chib qoldi. Ekran ham bizga endi ko'rinishni boshladi. Ha, ko'rinyapti ekran. Ko'rinyapti. Ha, demek. Princeton gete bo'lgan davr haqida qisqacha aytib o'taman. Sizlar ingliz tilida agar tushunmovchiliklar bo'lsa savol berish mumkin, agar biror nima tushunishmasa. Demak, hozir o'zim haqimda qisqacha, hozirda ikkinchi kursman. Ikkinchi kurs mana yarim yilligimni tugatyapman. Misol bugun oxirgi ders kunimiz. Va bundan keyin reading period boshlanadi. Reading period bu imtihonlarga tayyorgarlik, ya'ni darslar bo'lmaydi umuman, faqat imtihonlarga tayyorgarlik qilasiz va Dean's Day bor. Undan keyin Dean's Day bu hamma yozma topshiriqlar topshirilayotgan kun. Va undan keyin yana bir hafta imtihonlar davom etadi. Majorim Computer Science. Princeton'da faqat bitta major qila olasiz, ya'ni bir xil universitetlarda double major bor, lekin Princeton'da faqat
bir bitta yo'nalishga bir yo'nalishda ketasiz va minorlar yaqinda ish tushirildi. Oldin minorlarning o'rnida sertifikatlar bor edi. Ikkalasining ham ma'nosi bir xil, lekin sertifikat deb atalar edi. Hozir endi bizda ham minor deb aytilyapti va minor bo'yicha o'zim machine learning va statistics'ga qiziqyapman va shu sohada darslar olib bormoqchiman va umid qilamanki shu yo'nalishda ketaman va activities entrepreneurship club a'zosiman. Entrepreneurship club bu juda ham katta klub Princeton bo'yicha va klubni tagida yana kichkina gruppalar bor, ya'ni hammasi har xil ishlar bo'yicha shug'ullanadi. Masalan, shu Man azos bo'lgan klub bu Tiger Tables deb nomlanadi. Biz asosiy qiladigan ishimiz har xil found va startup founderlarga bilan bog'lanib, ularni olib kelib, o'sha har xil talk va nima deydi? Q&A, ya'ni har xil muhokama ma'ruzalar o'tkazamiz va bundan tashqari SGRC a'zosiman. SGRC bu Student Recognition Committee. Bu rolim board memberman va biz o'quvchilardan tashkil topgan, demak, hay'at a'zolarimiz va universitetda misol uchun o'quvchilar agar klub ochmoqchi bo'lsa, ya'ni bunaqangi klub ochmoqchimiz deb bizga kelishadi va biz ularni berilayotgan, ular taklif qilayotgan klubni ko'rib chiqib, ha yoki yo'q deb javob beramiz. Ya'ni shunki asosiy ma'nosi bu approving clubs, Princetondagi klublarda nima deydi, ovoz berish va o'sha klub Princetonda klub deb nomlanishi kerakmi, yo'qmi. Va buni asosiy ma'nosi beriladi keyin ularga. Undan tashqari Ukraine Club asosan va asosiy vazifamda o'sha social media va web saytlarini ustida ishlayapman hozir. Va hop, Princetongacha bo'lgan sayohatim bu extracurricularlarim haqida qisqacha. Ingenium School'da asos qilganman. Birdan ko'rsatishmasam screenings ko'rinmayapti, video is pause degan yozuvchi. Video ham o'chiraman agar. Nimagadir ora-orada farq. Menimcha undan emas, ekranga tegmagan paytingiz menimcha shuning uchun o'chib qolyaptimi? Video ham o'chirdim, ko'ramiz agar. Hozir ko'rinyaptimi Journey to Princeton degan? Da, hozircha ko'rinibdi agar keyinroq o'chib qolmasa. Hop, demak, slide mancha kerakim. Ja, muhim emas, ya'ni shunchaki gap o'tib ketaraman. Demak, qo'shimcha mashg'ulotlarim, hammamiz bilamiz, qo'shimcha mashg'ulotlar katta rol o'ynaydi. Demak, Ingenium School akam bilan birgalikda Ingenium School nomimiz. Ingenium School deb nom berib, shunaqangi ishlar qilmasimizdan oldin o'sha 2018-yillardan boshlab o'zi akam kelamiz, o'sha atrofimizdagi qo'shnilarni ballariga dars berardik va o'zim ham o'sha maktabga borib, shu 11 sinfligimda 11 sinf bitirgandan keyin ham o'sha maktabga borib o'sha kichkina sinflarga o'sha ingliz tilidan bepul qaysidir ma'noda o'sha kichkina darslar berardim. Va bundan tashqari yillar o'tib rivojlanganimiz sari demak shu qaror qildik. Demak, mana shu nimani ochaylik, ya'ni kattaroq organizatsiyaga aylantiraylik deb o'yladik. Va keyinchalik o'sha Coders E-Woman kabi non-profitlar bilan, ya'ni Amerikada joylashgan non-profit tashkilotlar bilan hamkorlik qildik
va baram bizga hamkorlikdan maqsad bu ko'proq darslar taklif qilish va qolgan o'qituvchilarni olib kirish bo'ldi. Va SoCoders'ga ambassador ben o'zim. SoCoders bu Society of Women Coders Amerika'da joylashgan organizatsiyaning asosiy maqsadi o'sha texnologiyada bo'lgan qizlarning sonini ko'paytirish va ularga bir xilda imkoniyat yaratib berish. Va unaqada o'zim shunchaki o'zim ilarim sifatida o'sha pianino chalardim, YouTube kanalim bor edi. O'sha chalganlarimni videolarini YouTube'ga qo'yardim. Va sizish bilan ham to'g'lanardim. Bular qisqacha qo'shimcha mashg'ulotlarim haqida. Va o'ylaymanki, qo'shimcha mashg'ulotlarim haqida qolgan joylarda ham ancha ko'p batal gapirganman boshqa platformalarda ham. Misol uchun, yaqinda Borderless, agar bilsalaring, Veronika tomonidan ochilgan organizatsiyada Borderless veb-saytida ham o'sha intervyu qildik va o'sha yerda ham misol uchun agar batafsil bilmoqchi bo'lsalaring, tavsiyalaring bo'ladi. Va achievements next o'ttiz Go Viral tomonidan tashkillangan mehnat, ya'ni o'sha tanlab ikki bosqichli musobaqa edi. O'sha birinchi bosqich insho yozasiz, ikkinchi bosqich ham o'sha qanaqadir videolar olib topshirish. Finalist bo'lgan va o'sha Princetonga kelmasimdan oldin may oyida Amerikaga 10 kunga borib kelganman. Climate Hacks Hackathon bu o'sha majorimga aloqador olimpiadalar va Kayla degan Leadership Academy, ya'ni 5 oylik qandaydir nima deydi 5 oylik networking va shunga o'xshash, ya'ni kurs bo'lgan, shunga o'laman. Va o'sha Kela tomonidan uyushtirilgan study tour, Armeniyada bo'lib o'tadigan study tourga o'tganman, lekin Princeton shu sayohat davomida Princetonda bo'lgan sababli bora olmaganman. Va 15 dan ortiq topshirganman va bulardan Princeton va Abu Dhabi, Georgetown va Carnegie Mellonlarga o'tganman va barchasidan full olganman. Yana bitta nima, agar hozir topshirayotganlarga maslahat, o'sha izlayman Carnegie Mellonga o'tganimda menga o'sha 2000 ming atrofida o'zimga, ya'ni nima yozib berilgan, ya'ni mana shu pulni o'quvchi tomonidan to'lanadigan pul deb. Lekin u paytda o'sha NYU Abu Dhabiga o'tgan edim va NYU Abu Dhabi menga 100% qoplab bergandi va o'sha Carnegie Mellonga keyinchalik yozgan, ya'ni NYU Abu Dhabi mana shuncha pul menga offer qilyapti. Sizlarni ham o'sha match qilib berishlaringni kutib qolaman, ya'ni o'sha berayotgan pullaringni NYU Abu Dhabidagi solishtirib bir xil qilib berishlaringni so'rab qolaman deganman va albatta o'sha to'g'rilab bergan, ya'ni Carnegie Mellonidan keyin nima deydi 100% grant ololganman. Ya'ni shunchaki aytib o'tyapman buni, chunki agar birtada shunaqangi holat bo'lsa, agar bitta universitetdan to'liq full ride olsangiz, bitta universitet sizdan qancha miqdorda pul so'rasa, so'rashingiz mumkin, ya'ni meni o'qish mancha beryapti, match qilib beringlar deb. Shu qisqacha nima deydi Princetongacha bo'lgan haqida, agar savol nimadir aytib o'tmagan bo'lsam yoki birorta savollar bo'lsa javob berib o'tib ketaveraman.
Kattakon rahmat prezentatsiya uchun. Xo'p, birinchi savol menda tug'ildi o'zimda. Hozir aytdingiz, kirgan universitetlaringizni aytdingiz, lekin masalan, ratioga oladigan bo'lsak-da, o'shani ko'pchilikka qanaqa maslahat berasiz, o'zingiz ham qanaqa aytaylik yo'nalishni topshirgansiz, masalan, qancha universitet topshirgansiz, o'shancha acceptance olishni yoki u qanaqadir qancha universitetga topshirganingiz aloqador emasmi? Qanchasiga kirishingizga? Aytgan bo'lardim, shu men 15 tadan oshiq atrofda topshirganman, lekin eslayman, kechroq boshlaganman topshirishni. Va o'ylaymanki, iloji boricha o'sha boshlanishi bilan, ya'ni o'sha avgustda ochilish undan ham oldin, ya'ni boshlashingiz kerak va internationallar uchun juda qiyin kirish. Bu nima deydi, misol uchun Amerikada o'ylab qarasak, misol uchun O'zbekistondan borayotgan o'quvchi uchun o'sha tuition juda baland. Tuition u bir tomonda tursin, undan tashqari yashash bor, ovqat hammasi bo'lib, demak hozir misol uchun aytishim mumkin 94 ming atrofida bo'ladi har yili pensiyadan olayotgan financial aidim. Va bu juda qimmat xohlagan international uchun. Va shuni hisobga olib, internationallar uchun juda qiyin, ya'ni bir tomondan financial aid 100% so'raydi internationallar va Amerikada faqat 7-8 ta bor need blind, ya'ni pul o'zi hisoblamaydi. Pul, ya'ni pul o'zi bor yo'q, pul o'ziga qaramaydi, birinchi o'zingizga qaraydi, ya'ni olamizmi yo'qmi. Olgandan keyin ha, demak buncha pul so'rayotgan, berishga majbur pul o'zi, ya'ni so'ragan puldi. Va bundan tashqari, demak o'sha faqat 6-7 ta o'qish va ularda hammasi o'sha Ivy League va bundan tashqari top 10 tadagi o'qishlar. Va o'zidan juda qiyin, ya'ni competition juda katta. Bundan tashqari o'qishlar ham bor, ya'ni need blind emas, lekin 100% beradi odatda, ya'ni international o'quvchilarga. Va o'sha aytib o'tganimdek, juda qiyin bo'lgani uchun iloji boricha ko'proq o'qishga topshirish kerak. Ya'ni qo'lingizdan kelgancha o'sha bilmadim 20-30 ta, ya'ni xohlasangiz hamma o'sha nima deydi 100% beradigan o'qishlarga topshirishingiz mumkin, yo bo'lmasa o'sha merit based scholarship beradiganlarga ham topshirishingiz mumkin. Ya'ni o'sha aniq qilib olishingiz kerak, ya'ni plan A, plan B, plan C, ya'ni mino bo'lmasa mino bo'lib qolishi mumkin, ya'ni minonga o'tolmay qolsam minonga o'tishim mumkin, kamroq bo'lsa ham el yurtga topshirishim mumkin, ya'ni shunaqangi nima deydi planlarni aniq qilib olish kerak. Va o'sha aytganimdek, umuman shu top 30 ta top 50 ta o'qishlarga kirish qiyin va o'sha financial aid degan hisobga olib va o'sha shunchaki 10 ta o'sha top o'qishga topshirish umuman realistik emas, ya'ni hammasidan ham reject olishingiz mumkin, ya'ni backup plan bo'lishi kerak doim. Ko'pchilik aytadi, misol uchun admissionda safety schoollar deyiladi, ya'ni safety school, match school, ya'ni fit school. Fit school bu ya'ni zo'r nima deydi, sizga yoqadi o'sha universitetda, lekin kirish foizingiz pastroq. A match school bu o'sha universitet so'rayotgan narsalar sizda bor, misol uchun bir xil universitetlarda o'zi nimalar bo'ladi, ya'ni minuncha SAT, minuncha IELTS, naqadar bo'lsa sizda o'sha narsalar bo'lsa, demak kirishingiz highly likely. Va safety schoollar bor, bular sizni qualificationlaringiz juda baland, ya'ni o'qish so'rayotgan narsalardan, ya'ni o'qish aytish mumkin 1200 SAT bo'lsa bo'ldi deb aytish mumkin, lekin sizda 1500 bor, demak bu sizga safety school bo'ladi, ya'ni deydi xavotir olmasangiz bo'ladi degan ma'noda. Lekin internationallar uchun safety school bor deb o'ylamayman, chunki nima deydi o'sha 1200 bilan oladigan o'qishlar odatda internationallarga 100% to'la bermaydi. Demak shu har tomonlama o'ylash kerak va iloji boricha ko'proq o'qishga topshirish kerak deb o'ylayman.
Ve daim şu her hal yollarını oylab bu iş gerek. Şu, full ride ama gen taktırı deyem, ülke tapışırışı mümkün. Yani, bu mesela outside scholarship'ler deyem oylab bu iş gerek. Şu, hangi, ne dedi, fakat şu, üçlük de tapışırışı tapışırış bilen iş bitmeyi. Tushunarli, tushunarli. Rahmat kattakon, naqa to'liq ma'lumotlar berganingiz uchun o'sha haqida. Keyingi savolimiz sizni majoringiz haqida bo'libdi. Qanday qilib o'sha computer science'ga qiziqib qolganligingiz haqida gapirib bera olasizmi degan savol kelibdi. Computer science'ga birinchi 11-chi sinfligimda yozda So Coders, Satiria Women Coders de bootcamp'da iştirak etkenmen, yani onun bu haftalık web development ne web development fundamentals degen kurs bugün ve uşan agenmen yani kızıkıp yani kanaka bularken yani şunu yem sınav koy yani yok adım yok mu? Uşan akıp korkenmen ve yok kancıda yani umumam şu kod yazış nimadir yaratish, o'sha kod yozgandan keyin o'sha ekranda o'sha qilgan narsangizni nima deydi? Asl ko'rinishini ko'rish, ya'ni kod ekrandagi bo'layotgan narsalarda orqasida nima qanaqa jarayon ketyapti, nima bo'lyapti. Shunaqangi nimalarni ko'rib yoqqan, ya'ni va o'sha o'zimga ham ya'ni o'ta kod yozish yoqardi. Va shundan keyin ko'proq o'rganishni boshlandim. O'sha Coders ga topshirdim, ya'ni ambassadorship programga va o'sha undan keyin o'zim ham qizlarni o'qitdim. Ya'ni bu paytlar bu darajada bilmayman, faqat o'sha HTML, CSS va oddiy Python. Ya'ni bilaman bu darajada kotmagan. Shu nimani eslatib o'tmoqchiman, ya'ni ko'pchilik o'ylaydi, balki qaysidir major bilan topshirayotganingiz degani bu o'sha narsadan zo'r bo'lishi kerak degani emas. Misol uchun o'quvchilarga topshirayotganda, misol uchun topshirganimda computer science bo'yicha misol uchun bilimim u darajada katta bo'lmagan. Ya'ni faqat o'sha HTML dan til emas, HTML, CSS va Python o'sha ozgina nima deydi, o'sha o'zim internetdan o'rganib yurgan narsalarim va juda very limited bo'lgan. Lekin nima deydi, qiziqishimni ko'rsatib berganman deb o'ylayman. Shu topshirayotganimda application haqida o'ylasam hozir o'sha applicationimni ko'p qismi shu hammasi kelib bitta nuqtaga taqilgan, ya'ni o'sha computer science, women in computer science, ya'ni qizlarni rag'batlantirish va nima deydi, ya'ni o'sha o'qimoqchi bo'lgan sohamga application menimcha o'ylaymanki katta ta'sirini ko'rsatib berilgan va o'ylaymanki shu ya'ni qisqa qilib aytganda hozir misol uchun 3ta kurs 3-chi kursimni tugatyapman, ya'ni kompyuter sohasi bo'yicha 3-chi darsimni va davom ettiraman deb o'ylayman. Tushunarli. Keyingi savol mana bunaqa ekan. Xo'p, what is the typical profile of Princeton University student? Are there any common characteristics or qualities they possess degan savol bo'libdi. Ularni orasida bir-birini bog'lab turadigan qualitylar bormi? Hamma Princetonda aytaylik studentlarni qanaqadir soft skill-larimi yoki qanaqadir hard skill-larimi? O'ylaymanki, bu asosan o'sha o'quvchilar qaysi yo'nalishdaligiga bog'liq.
Har bir o'quvchi, ya'ni o'zini nimasi bor, o'zini fe'lati bor, o'zini nima deydi? Har bir o'quvchi unik va o'ylaymanki, ular Princeton qaysidir ishni qilgan odamlarni tanlab olmaydi, ya'ni hamma qanaqadir nonprofit ochganlarni olamiz degan ma'noda olmaydi. Ya'ni hamma o'quvchini o'zini xususiyati bor. Va o'ylayman, bitta narsa xayolga kelishi mumkin. Misol uchun Princetonda o'zini qanaqadir shu aytilgan gapi bor, ya'ni in service of humanity, va ya'ni o'sha insoniyatga nima insoniyatga xizmat qilish, ya'ni Princeton o'quvchilarini yetishib chiqadigan liderlar, demak insoniyatga xizmat qilish kerak degan shunga o'xshash ya'ni aytish bor. Va o'ylab buni manimcha hamma universitetlar, ya'ni hamma top universitetlarda, kampuslarda ko'rishingiz mumkin manimcha. Ya'ni shunchaki hamma o'quvchilar, demak o'sha liderlik xususiyati bor hammada. Lekin o'ylab qarasangiz, ko'pchilik ko'p o'qishlar, demak shuni xohlaydi o'quvchilardan. Ya'ni sohangiz nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha sohaga nima deydi, dedicated ya'ni o'sha sohaga o'zingizni berib, ya'ni qaysi ma'noda insoniyatga yo o'zingizni kelajagingiz uchun qanaqadir katta o'zgarish qilmoqchimisiz. Bundan tashqari Princeton'da atmosferasini ozgina competitive deb aytish mumkin, ya'ni ko'pchilik doim misol uchun o'tgan yili writing seminar olayotganimda professorim Harvard'da ham ishlagan, Harvard'dan keyin Princeton'ga kelgan. Professor aytgan, misol uchun shu so'raganimizda, yana qaysi biri yoqadi sizga, qaysi biri yaxshiroq, qaysi biri bir-biridan, ya'ni Princeton yaxshiroqmi, Harvard degan savol berganimizda o'sha professorimiz aytganki, Harvard'da misol uchun atmosfera ancha nima deydi, bosiqroq, ya'ni ko'p Harvard'dagi tushuncha shuki, zo'r o'qiding, zo'r nima baholar olding, Harvard'dasan, bo'ldi endi, sal o'zingni bosib olib nima deydi, sal tinchlanishing mumkin. Lekin Princetonga kelding, zo'r, yaxshi, endi Princetonda ham eng zo'ri bo'lgin degan tushuncha bor deb, endi bu professorni gapi, ya'ni shu professor shu narsani ko'rdim mana shu ikkita o'qish arasida degan edi. Endi misol uchun ko'rish mumkin, rostdan ham shu Princetonda ham hamma har kuni nima deydi, qattiq o'quvchilar va nima deydi, balki lekin nima qilib aytolmayman, ya'ni mana shu narsa Princetonni hamma o'quvchisida bor deb, ya'ni o'zgarib turadi narsalar har bir kishiga. Tushunarli. Demak, hozir man asosiy tushunganim, Princetonda o'zingizni sohangiz orqali qanaqadir dunyoga qanaqadir hissa qo'shishingiz ekanda, umumiy hammada share qiladigan. Ya'ni o'sha Tushunarli. Gapirsiz bo'ladi, uzr. ayo O'sib qolganmiz. savol so'rayman. Keyingi savol, kecha akangiz ham aytgandilar debdi, please katta to'liqligicha aytaylik, CS'ga moslashgan deb, o'shaning uchun successful bo'lganligini, o'shaning uchun deb bilamiz degan fikrni aytgandilar. Endi bizaga umumiy bitta savol bor. Masalan, kimdir application'ni quryapti deylik, bitta sohaga qiziqadi, o'sha sohada ancha ish qilib qo'ygan, o'sha soha haqida ko'p narsa yozsa bo'ladi. Почти college application'ni, personal statement'ini ham, supplemental'larini ham, hamma narsani o'sha atrofda yozsa bo'ladi. Lekin siz qanaqa deb o'ylaysiz, o'sha extent qanaqa o'zini sohasiga bog'lab yozishdi? Balki boshqa sohalarni ham, boshqa narsalarni ham, o'zini boshqa jihatlarini ham qo'shib ko'rsatish kerak yoki faqat to'liq o'zini sohasi bo'yicha application qurgan maslahat berasizmi deyapti. O'ylaymanki, man shu savollar haqida ham gaplashganimda
Misol uchun o'tgan yili bahor oyida shunaqa volontyorlik qildim. Ya'ni Brooklynda, New Yorkda, Brooklynga nima kam ta'minlangan maktabiga borib, o'sha o'nta Princeton studentlari bordik. High school studentlari, ya'ni maktabni bitirayotganlarga o'sha free consultation, ya'ni o'shalar ularga o'sha college admissions haqida gaplashib, ya'ni qanaqa topshirish kerak, nima qilish kerak, shu haqida demak, o'sha volontyorlik qildim. Va undan oldin o'zimiz ham nima deydi, training ham oldik qaysidir ma'noda, ya'ni o'sha admissionslar bilan gaplashib, ya'ni nimani o'rgatishimiz kerak, nima eng muhimi deb shu ustida ishladik o'tgan yili bahordagi kanikulimda. Va hozirgi kunda va ko'p o'sha college counselorlar aytadigan gapi, endi ko'p ko'rar edim, ya'ni well-rounded bo'lish kerak, ya'ni har tomonlama bo'lish kerak o'quvchi, ya'ni sport, muzika, ya'ni любо, ya'ni matematika ham zo'r bo'lish kerak, biologiya ham zo'r bo'lish kerak, ya'ni har tomonlama bo'lish kerak degan tushuncha ham bor edi yaqin ham. Lekin o'sha o'rtoqlarimga gaplashganda, bu yerda o'qigan o'sha private school'larga borgan o'quvchilarim, o'rtoqlarim bilan gaplashib narsani eshitdiki, ya'ni well-rounded them, ya'ni eng nima deydi, ideal solution mas, ya'ni o'sha har tomonlama bo'lsam, demak nima deydi, har tomonlama bo'ldingiz degani, kirdingiz degani emas. Va shunday narsa aytib o'tdiki, ya'ni ko'pincha universitetlar hozir o'sha aytganingizdek o'zini sohasiga o'zi ko'proq o'sha o'zini sohasini ustida ishlaydigan o'quvchilarni xohlashi mumkin universitetlar, chunki misol uchun bitta xonada o'sha 10 ta o'quvchi hammasi well rounded, ya'ni hammasi har tomonlamayu, lekin hammasini har tomonlama bo'lgani bilan o'sha har bir sohada nimasi knowledge, ya'ni bilimi juda kam, har tomonlama lekin ekspert emas hammasi, hamma soha bo'yicha. O'sha bitta xonada 10 ta shunaqa o'quvchidan ko'ra da o'zini sohasi bo'yicha zo'r bo'lgan o'quvchilarni to'plash to'plagisi keladi. Ya'ni shu orqali demak, bitta xonada 10 ta o'sha 10 ta soha bo'yicha ekspert o'tiribdi deganda. Lekin endi bu ham bu degani, hali faqat o'sha soha haqida gapirish kerak degani emas. O'z-o'zidan o'sha hamma narsani o'ylaymanki, aytib o'tishingiz kerak, ya'ni narsalar mashg'ulotlar, ya'ni sizni inson sifatida ta'riflaydigan mashg'ulotlaringiz. Aytaylik, misol uchun men o'sha ko'pincha emphasis computer science deb bo'lgan, ya'ni computer science empowering women in computer science. Lekin undan tashqari o'zimni narsalarimni ham yozganman, misol pianino chalganman, rasm chizganman. Yo bo'lmasam, misol uchun o'sha ingliz tilini ham o'qitganman ballarga. Va undan tashqari eslayman, misol uchun umuman nima emas, ya'ni umuman ofitsialni narsa emas bu, lekin qilganman o'sha ishni. Misol uchun bitta shulardan bittasi uyimiz atrofida yovvoyi kichik, yovvoyi emas, endi ko'chani mishiqchalari kelib qoladi, misol uchun eshigimiz tagiga. O'shalarni uyga olib kirib, nima deydi, endi ko'chada qoldirmaysiz eshigingiz tagida turgan haligi ochishnahor hayvonni, ya'ni o'shalarni uyga olib kirardim misol uchun, o'sha boqib, ya'ni umuman keyin tanishlaringiz keyin so'rab qolishi mumkin, kimda bor, ya'ni boqmoqchimiz deb, keyin shunaqalarga berar edim. Ya'ni shu ham misol uchun qaysidir ma'noda meni inson sifatida qaysidir tarafimni ta'riflaydi va shu ishni qilganman, ya'ni o'ylaymanki shu narsani keyin aytib o'tganman, misol uchun esselarimni, ya'ni intolarimni bittasida. Ya'ni eng kichkina narsalar ham, ya'ni shunga o'xshash narsalarni ham aytib o'tish kerak, faqat mana shu soham shu deb o'ylash kerak emas. Shu kichkina nimalar, siz haqingizda gapiradigan
hamma nima deydi mashg'ulotingiz siz haqingizda ta'riflaydigan qiladigan shu odatlaringiz ham o'ylaymanki kerak. Ya'ni sizni qanaqa insonlaringiz ko'rishish kerak. Ya'ni akademik hayotingizdan tashqari sizni ko'rishish kerak. Tushunarli. Demak, konklud qiladigan bo'lsak, baribir o'zingizni qiziqqan sohangizga e'tibor berishingiz kerak, lekin boshqa sohangizdan chiqarmaslik kerak, e'tibordan qoldirmaslik kerak, shu sizni yetarli personalitizni to'liqroq ko'rsatish uchun. Tushunarli. Keyingi savol. Princetonda ko'pchilik topshirganda aytishyapti graded paper, ya'ni research paper so'raydi. O'sha experience haqida aytib bersangiz, deyotganda o'zingiz qanaqa yozgansiz, qachon yozishni maslahat berasiz? Graded paper kanalimda postdam qilganman. Menimcha ko'pchilik juda katta e'tibor beradi graded paperga, ya'ni hovliqib. Graded paper u darajada nima deydi? U darajada muhim emas, ya'ni siz kecha kunduz o'tirib o'ylanadigan darajada muhim emas. Graded paper bu shunchaki sizni college level, ya'ni o'sha universitetda darajasidagi yozishga bilimingiz yetarlimi? Ya'ni yozish nimadek qobiliyatingiz yetarlimi? Ya'ni agar kirsangiz eplab keta olasizmi degan ma'noda. Va odatda bu graded paper shunchaki o'sha maktab turida yozgan bitta inshoyingiz yoki o'sha maktab research paper bo'lishi mumkin, bilmadim, bizda research yozilmaydi, lekin o'sha maktab paytida yozgan o'sha 2-3 betlik inshoni o'sha o'qituvchi tomonidan o'sha xatolaringizni belgilab baho qo'yib bergan shu, ya'ni shu xolos. Va endi ko'pchilik so'raydi, hech narsa yozmaganman maktab paytimda, yo bo'lmasam yozgan bo'lsam ham graded emas deyishi mumkin. Aytgan bo'lardim, endi to'g'ri, bizda unaqangi a'lo darajada emas bu nima. Misol uchun ko'p holatda ham 2-3 betlik manimcha insholar yozilolmaydi. Va bitta nima, endi bu kontrol qilolmaysiz bu holatda, ya'ni orqaga qaytib yozolmaysiz o'sha joni. Shuning uchun eng nimasi, ya'ni eng tezroq yechim topib hali topshirish kerak deb o'ylayman. Uni u haqida juda o'ylamasdan, agar yozgan bo'lsangiz, baholanmagan bo'lsa, borib o'qituvchingizdan iltimos qilib, avvalgi nima deydi, to'g'rilab baho qo'yib bering shu qog'ozga deb, o'sha skaner qilib jo'natib yuborishingiz mumkin. Agar umuman hech narsa yozmagan bo'lsangiz, keyin hozir nima deydi, biror nima yozib xohlagan mavzuda, umuman farqi yo'q, qaysi mavzuda yozgansiz, qanaqangi yozgansiz, farqi yo'q, shu любой biror nima tanlab turib xohlasangiz shu o'zingiz sohangizga to'g'rilab yozing, yo bo'lmasam lekin u high schooldan bo'lishi kerak, ya'ni hozir yozdim deb bugungi sanani qo'yib jo'natib yuborish kerak emas. Va o'shani ham keyin o'qituvchingizga olib borib tekshirtirasizmi shunaqa qilib, ya'ni uni ustida nima deydi, u darajada ko'p o'ylanish kerak emas. Ya'ni misol uchun agar portfolio, ya'ni umumiy esselaringiz, extracurricularlaringiz zo'r bo'lsa, sizni o'sha graded paperingiz sababli atkaz bermaydi sizga. Ya'ni bu eng minimal demayman, lekin baribir nima deydi, hayot mamot emas. Tushunarli. Keyin bitta narsani aniqlashtirsang, o'zingiz ham aytib o'tdingiz, o'zingiz sohangizga aloqador bo'lsa yaxshi bo'ladi, lekin boshqa sohalarda bo'lsa ham bo'ladi, maktab vaqtida yozilgan bo'lsa. Misol uchun men o'zim topgan narsa, maktab paytimda yozgan shu inshoyim juda oddiy ingliz tilida yozgan, ya'ni u darajada nima deydi, akademik emas edi, o'sha 10-sinfda yozganmanmi,
3 4 ta til bilish yoki chol til bilishni foydalari degan insho. Oddiy, misol uchun til yozilgan ingliz tili darajasi ham juda oddiy edi misol uchun. Lekin bu bilan juda yomon ham topshirsalar bo'ladi demoqchi emasman. Shunchaki qaranglar, o'ylanglar, ya'ni topshirsa bo'ladimi? Bo'lsa topshirib ko'ringlar. Agar o'ta yo'q bo'lsa, demak yana boshqatdan sal yaxshiroq qilib yozib topshirish mumkin. Tushunarli. Endi keyingi savol xatolar haqida ekan. Masalan, mana shuncha application admissions qildingiz. Endi shu hozir masalan o'ylab ko'rsangiz, o'shandagi experience'laringiz qanaqa xatolar qilgansiz, qaysi xatolarni qilmaslik xohlardingiz, boshqalar o'sha xatoni qilmaslik uchun nima qilish kerak? O'sha haqida ham ozgina gapirib o'ta olasizmi? O'ylaymanki, eng birinchi xatoyim o'sha kechroq boshlaganman. Insholarimni yozishdi, o'sha eslayman, yangi yil kuni ham insholarimni yozib o'tirgandim. Ancha vaqt boshlash kerak, ya'ni o'zingizga yetarlicha vaqt berish uchun. Tekshirishib ancha oldin shu yozishni boshlash kerak, o'sha umuman insholaringizni ham hammasini. Va endi misol uchun ikkita gap olganman. Va buni endi mani xatoyiman deb o'ylamayman ikkita gap olganimni. Chunki misol uchun o'qishga topshirishga o'sha 10-sinf sinfligimda qaror olganman, ya'ni akam kirganlaridan keyin men ham topshiraman deb o'sha umuman o'zi o'qishga topshirish nima jarayoni o'sha qarorim o'zi kech qabul qilingan. Va agar hozir o'sha 5-chi, 6-chi sinf bo'lishingiz mumkin. Yo bo'lmasa umuman ota-onalar misol uchun agar farzandlari bo'lsa o'qitish o'sha kelajakda demak o'sha Amerikaga jo'natish maqsad bo'lsa eng iloji boricha o'sha juda yoshlikdan nima deydi ingliz tilini boshlash kerak. Va o'sha faqat tinmay o'sha o'zini ustida ishlash manimcha faqat bitta yo'l shu faqat tinmay o'sha o'zingizni ustingizda ishlash har xil narsalarni sinab ko'rish va umuman o'sha bitta maslahat o'ylaymanki umuman bitta joyda qolmaslik ya'ni o'zingizga planlar qo'ying ya'ni mana kuni mana uni qilishim kerak mana idealar borish mumkin har kuni ya'ni mana ishni qilsam bo'ladi bo'lmasa umuman shu maqsad bo'lishi kerak har kun uchun yo har hafta yo har oy uchun va o'sha doimiy holatda nima deydi harakatda bo'lishingiz kerak nimadir uchun endi bu hammani o'ziga bog'liq va shu manimcha shu iloji boricha hammasini baxtliq boshlash kerak va doim planlaringizni maqsadlaringizni aniq qilib olishingiz kerak Rahmat kattakon. Keyingi savol boya gapir haqida ham o'zingiz aytib o'tdingiz, lekin O'zbekistonda hali ham gapirga negativ qarashadi. Ko'pchilik ota-onalar yoki ko'pchilik oilalarda gapir tushuntirilsa, qanaqadir o'sha bolalarini demotivatsiya qilib, bir yil qolib ketding, har xil mentalni tarafdan, har xil taraflardan aytaylik pressure qo'yishadi, qanaqadir davleniya qo'yishadi. O'shanga gapirni aytaylik, siz o'zingiz ham 2 marta olgan ekan, sizga ham masalan qanaqadir miqdorda qiyin bo'lgan bo'lishi mumkin. O'sha experiences haqida ham, boshqalarga maslahatingiz haqida ham uydagilarga qanday tushuntirish kerak, qanday tushuntirsa bo'ladi, o'shalarga ham o'z qarashlaringizni aytib olasizmi? O'zimga kelsak, menga unaqangi uydagilar menga ham qo'llab-quvvatlashgan, ya'ni unaqangi qolyapsiz, unaqangi gaplar bo'lmagan. Endi buni asosiy maqsad ma'nosi demak, akamni ko'rishgan, mendan oldin hard work pays off shuncha harakatlardan keyin mana nihoyat shu nima deydi
Şu yaxşı okuşka, umumən, deməliydi, üydəkilərdən, umumən, bilməgən halətdə demək, az turunç kurs bitirəkdilər. Deməliydi, mənə aldım kurşkən, o da şu faydası barlıqını, yəni, o qanaqəngi əfsuslənədi yönlərsə məsləyini. Qanaqəngi, qanaqəngi, heç qanaqəngi əşirməgən. İndi doğru bizdə umumən başqaca, yəni bizdə fəqat şu oynayır göndərsə, diplom oynanır bizdə, yəni diplom var mı, yox mu, o nəmən orqəndi, o sahəsəgə qızıqat, yox mu, şu, şu haqda yəni post yazgənidir. Bizdə maqsad umumən, yəni qızıq şu yox, çıxana qəngi sahəgə, yəni bittə maqsad. İndi həmməgə bağlıq təqişliyə məsul, ləkin, deydi, şu keng tarqalgan fikirlərdən bittəsi bu eng dala kam uşka kirish, tapşırish, lejbi uşa uxuş kirsayu, türül vaxt otup, diplom alish degan maqsad var. Və o yemən ki, şu eng birinci orında maqsad kerek, yani uzizi nimayi qızıqşizi tapşiz kerek, yani həm hər xil sahələrdi kirib ko'rib, ya'ni har xil ishlar qilib ko'rib, ya'ni kod yozib ko'rib, bo'lmasa boshqacha nima deydi, har xil sohalarni sinab ko'rib, maqsad bo'lish kerak doim. Va endi bu to'g'ri ko'pchilikni nima deydi, ayb emas, chunki bizda yoshligidan odatda hech narsaga berilmaydi. Ya'ni hech narsaga rag'batlantirilmaydi. Misol uchun bitta bilsangiz, ko'pchilik o'sha yoshligidan betdim uchun hamma o'rtoqlarim qanaqa ashillayishni biladi. Ya'ni ko'p ko'raman chunki bular hammasi vokal darslariga borgan. Misol uchun umuman o'zi computer science major bo'lishi mumkin yoki matematika major bo'lishi mumkin, lekin ko'p o'rtoqlarim bilaman, hammasi akapella gruppalarda va zo'r, ya'ni zo'r aytadi. O'zining ovozi ham bor bo'lishi mumkin yo bo'lmasa ovozi bo'lmagan taqdirda ham demak o'sha qanaqa notalarni to'g'ri qo'yib ashillay aytishni biladi. Ya'ni shu, ya'ni endi ko'pchilikda ayb emas deganim, ya'ni bizda odatda chiqin mana sportga bor yoki bunaqangi muzika chalishni o'rganib rag'batlantirilmaydi va bilan birga demak ko'p holatlarda demak o'sha bolalar hech narsani tushunmay qolib ketadi. Va gap year kelsak, gap year degani bu siz umuman hech narsa qilmasdan to'xtas degani emas, birinchi navbatda. Gap year olishda ham, misol uchun, agar hech narsa qilmasdan gap year olishda umuman foydasi yo'q. Shuni aytib o'tish kerak birinchi navbatda, ya'ni agar Amerikani o'qishga topshiryapsiz, gap year olmoqchimisiz, o'qishga kurs berishingiz kerak. Shu bir yil nima qilgan ishlaringiz, ya'ni ular o'qish so'raydi, ya'ni gap yearingda nima qilding deb. Agar hech narsa qilmagan bo'lsangiz, demak, bu juda katta nima deydi, minus bo'lishi mumkin. Lekin gap year olgan bilan o'sha unumli to'g'ri yo'lda foydalanish kerak deb o'ylayman. Va o'sha ota-onalarga agar tushuntirish kerak bo'lsa, demak, shu bir yil davomida o'sasiz. Ya'ni o'sha qilayotgan mashg'ulotlaringiz tomonlama nima maqsadlar qo'ygan bo'lsangiz, gap yearingiz uchun, ya'ni men qanday ish qilaman, bu narsani tugataman. Bu ishlarni qilaman va mana bu maqsadim bor gap yearim uchun deb birinchi shu plan qilib olishingiz kerak. Ya'ni bir yil uni, ya'ni bir yil havoga uchib ketmaydi. Bir yil demak o'sha o'zingiz ustingizda ishlaysiz. Har tomonlama o'sasiz, ya'ni inson sifatida, akademik jihatdan ham, ya'ni har tomonlama o'syapsizmi, shuni ham ishonch hosil qilishingiz kerak. Endi bilmadim, endi ota-onalarga tushuntirish, ya'ni shu gaplarni gapirganingiz bilan o'ylaymanki, ota-onalar tushunadi deb o'ylamayman. Bosh qilish shunchaki parvo qilmaslik. Shu o'ylashimcha.
Aha. Rahmat kattakon. Xo'p, demak, keyingi savolimiz Princeton'dagi intervyular haqida ekan. Sizda ham intervyu bo'lganmi? Intervyularni aytaylik muhimligi haqida. Manda bitta case bor, intervyu olib ham kirolmaganda. O'shanga sizda qanaqa bo'lgan o'sha experience yoki o'sha atrofingizdagi o'rtoqlaringizda qanaqa bo'lgan? Intervyu o'sha aytganimdek graded paperga o'xshagan narsa bu ham. Intervyuni manda hamma oladi. O'qishga topshirayotganingizda so'raladi, intervyu xohlaysanmi yo'qmi deb. Common. Ha, desangiz menimcha bilishimcha hammaga beradi, iloji boricha. Va bu umuman nima deydi? U darajada jiddiy emas. Intervyu o'sha bitirib ketgan alumni bilan bo'ladi. Va juda informal, ya'ni oddiy suhbat bo'ladi. Ya'ni o'sha o'tirib, shunchaki nima qiziqishlaring bor, nima qilasan? Oilangda nechta aka uking bor? Shunaqangi savollar, ya'ni umuman nima emas, siz hech kim test qilmayapti, ya'ni siz hech kim poylab turib, ya'ni qanaqa harakatlaringizni poylagani yo'q hech kim, ya'ni shunchaki oddiy suhbat. Va o'qiganman bir xilga o'sha admission officerlar yoshi shunaqangi intervyu qiladigan alumnilarda postlarni o'qiganman. Ular aytganki, biz odatda hech qachon unaqangi bu o'quvchi yomon, ya'ni omeylar deb yozmaymiz hech qachon, ya'ni shu chunki ular topshiradi manimcha. Siz bilan intervyu qilgandan keyin o'qishga report topshirish kerak, ya'ni men intervyu qildim, bu mino deb. Va o'sha aytilganki, odatda hech qachon biz yo omeylar o'quvchini deb yozmaymiz. Agar juda bir yomon ish qilmasangiz, ya'ni intervyu paytida juda bir nima deydi, controversial topic haqida nima gap gapirmasangiz yo bo'lmasa o'ta negativ ish qilmasangiz, sizni hech qachon yomonlamaydi admission officerlarga. Va agar judayam zo'r o'tsa suhbat, balki ko'proq yaxshilashi mumkin. Odatiy nima qaraganda ko'proq yaxshi gaplar yozishi mumkin. Ya'ni shu aytganimdek, intervyuni nimasi juda nima emas, sizni hal qiladigan bosqich emas. Va intervyu shunchaki o'sha oddiy, shunchaki hayotingiz haqida bo'ladigan, ya'ni hayotingiz haqida savollar so'raydi. Va yana bitta narsa, sizga imkoniyat bu o'qishga bo'lgan qiziqishingizni bildirish uchun savollar so'rashingiz mumkin intervyu olgan odamdan. Insta haqida, ular paytida qanaqa bo'lgan, qanaqa klublarda bo'lgan, qanaqa maslahatlar beradi, shunga o'xshash savollar so'rash mumkin, ya'ni qaysi tur ma'noda o'sha o'zingizni nima deydi, continued interest bildirishda yo'li. Tushunarli. Demak, agar intervyu berilsa, bu uncha katta ta'sir yo'q, lekin baribir hisobga olinadi, to'g'rimi? Tushunarli. Xo'p, endi keyingi savol. Mana bu Why Princeton degan savol bor, bilamiz. Adashmasam, agar CS tanlasangiz, nima uchun aynan Princetonda CS degan savollar bor. O'shanda men o'zim ham yaxshigina research qilganman Princetonni. Lekin siz masalan o'zingiz borib 2 yil davomida Princeton haqida aytaylik veb saytida ham ko'rinmagan fayllari yoki qanaqadir tushunchalaringiz bo'ldimi? Man naqa deb o'ylagandim, bunaqa ekan. Princeton overall gapirsak ham bo'ladi. Princeton overall vibe-mi? Endi kelganimdan keyin misol uchun o'ylaganimdan ancha qiyinroq bo'ldi. Misol uchun darslar o'ylaganingizdan ancha qiyinroq bo'ladi. Va o'sha aytganimda nima deydi? O'quvchilar
Misal üçün hiç uylamagandim, misal üçün hazır birinci kursda, misal üçün Theodore Roosevelt'de Great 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 Sen okuydu. Bu mesela Christopher Nolan'da oğlu okuydu. Yani şu zamanlardan kızıgıraq bu genkimden ki, yani hayran kalan cihazdım. Yani cüda yani kub meşhur adamları de ferzentlere ya da meşhur adamları da uz kilişi ihtimali kattı. Yani öyle ki çürat şeyizdi ihtimali kattı. Ve umumən o gende Princeton'da indi Betke kelib kuredigan atmosferiz, yani betke kelib ha bu buna gəkən deb kurnedigan nərsəsi bu şu işgənimdik məmcə competitiveness de böyleyim və umumən okuşta uzu qiyyilgi şu nərsə var, yani Princeton'da E alış cüda qiyyil, yani əsasən sistem sahələrdir. Yani misal üçün kub universitetler misal üçün Yale, Harvard misal üçün Yale boyunca yakında nima çıktı? New York Times'da article'da yani Great Inflation. Great Inflation bu şey değerli Yale'ne 180 fazla okuyucusu GPA'sı 3.7 tur arasıdır. Bette bu ise misal için okuyucular adeta STEM sahası da okuyduken okuyucular bette. Daha şu 3, 5, 3.5 kem aslıyam cüda hoşsan. Şu tamamlama misal için kıyım buldu. Yani yakışı bahalış cüda kıyım. Aynısı background is yani kilitken public high school'a bariyorsanız yani educational background is o derecede elmedi de rövajlanmagan bo'lsa. Va undan tashqari umuman shu atmosfera juda competitive bo'lishi mumkin bir xil paytlar, lekin hech bir ma'noda o'zimga yoqadigan tarafi bu o'sha har doim nima deydi? Siljib turish, har doim harakatda bo'lishingizga turtki ham bo'lib turadi. Ya'ni atrofingizda hammani juda qattiq o'qiyotganini ko'rib ve meşhurlar hazırca öyle. Şunlar sizga keyin umumiy akademik hayotdan chiqqanda Princeton'da social hayotidagi qanaqadir traditsiyalari yoki bo'ladi-yu Amerikan universitetlarida masalan oyni bir kunida har xil g'alati bizga g'alati bo'lgan deylik studentlar bilan community bilan aktivitelar qiladi. O'shalardan sizga yoqqani umumiy qanaqalari borligi o'sha haqida ham ozgina gapirib o'tamiz. Bizde social life öyleyim ki şuna kendime var work hard, play hard. De yine bitti başka bir zaman kuşlardan bu eating club'lar var. Kopçilik yani bir de wake yani online'a tapsa buladı. Lekin şu eating club'lar misal için biz indi hamma biladimi yo'qmi, ya'ni frat house'lar bo'ladi. Ya'ni asosiy social scene frat house'lar ichida bo'ladi. Frat house'lar bular shunchaki nima deydi? Bayramlar o'tkazadigan shu uyushmalar. Demak, Princeton'da eating club'lar bor. Eating club'lar demas o'sha ancha oldin hali dining hall'lar bo'lmagan paytda, ya'ni kafeteriyalar bo'lmagan paytda o'quvchilar ovqat yeyish uchun joy kerak va shuni orqasidan demak inqiloblar tashkil qilingan va ular shu Princeton oxtarish mumkin, ya'ni Google'dan, ya'ni Princeton Inclubs shu bitta ko'chada
İkide tamında şu demi üyeler var. 7-8 sakinler ve ölerde hemen demi eating platformda namlengen ve junior year koşulatlasız fakat freshman, sophomore şu üniversitede aşanlarda katlanışız gerek. Lekin junior year'dan yiyen tella okulışız mümkün. Burada 7-8 eating club'dan bir tasya okulışız mümkün. Ya mesela yani aşağıda yani meal plan kalışı ki tellaşız mümkün. So eating club'lar çünkü burada uzun kütüphaneler buladı ve aşağıda buladı. Ve küçük rak cemiyet. Yani mesela çünkü ben 7'de 8'de bu da bir tasya koşulsam ben o şette fakat o şette ovqatlanaram. Yani o şette aşxanasida ve o şu fakat o şette azalar ben yani tushuntirish qiyin çünkü yani hamma gap ma'lum narsa emas bu fakat Princeton'da bor narsa ve o'sha aytganimda Google ko'rishlar mumkin yani Princeton Eating Clubs hammasini o'zining nomi bor misol uchun Quad Quad misol uchun Jeff Bezos Quad'da bo'lgan Princeton'ga kelgan paytda yani Princeton'da o'qigan paytida o'sha Quad degan Eating Club'da a'zosi bo'lgan ve har xil o'zining nomlari Quad, Cloister, Colonial yani eng oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsam agar klublar o'zini binolari bor, oshxonasi bor, kutubxonalari bor va o'zini a'zolari bor. Shulardan misol uchun Princetonda o'ziga bog'liq ya'ni xususiyatlaridan bittasi misol uchun shu bo'lishi mumkin. Yana boshqa narsalar social life endi misol uchun o'zimga keladigan bo'lsak u darajada ko'p nimaga bormayman misol uchun bayramlarga bayramlar odatda misol uchun shanbada boshlab shanbagacha bo'ladi misol uchun shanba kuni o'sha odatda bayramlar kechasi 11dan kechasi 2gacha davom etadi va ko'p o'sha eating clublarda bo'ladi eating clublar agar ko'pchilikka frat house'lar ma'lum bo'lsa o'sha frat house'larda desal elite niroq versioni. Va social scene chatganda ko'pchilik juda qattiq o'qiydi hafta davomida va o'sha dam olish kunlari davomida qattiq o'sha nima deydi, chiqib o'sha bayramlar qilib shunaqa o'tkazishi mumkin kechqurungi 11 dan 2 gacha sahargacha. Lekin o'zim u darajada ko'p qatnashmayman. Lekin o'ylaymanki, yetarlicha social scene bor qatnashish uchun. Ya'ni tushunali. O'sha traditsiyalarda yoki shunaqa aytaylik har xil beliflarda sizga yoqmagani ham bo'ldimi? Masalan, sizga g'alati controversial deb eshitiladigan. Yo'q, umumiy olganda, chunki nima deydi, hammani o'zini nima deydi, culture bor, hammani o'zini qanaqadir traditionlari bor. O'ylaymanki, bu yerda odatda hamma bir-birini traditionini, bir-birini culture'ini demak, hurmat qiladi va hech qachon sizga hech kim eslar bilan ish qilarkansizlar yo deyilmaydi. Ya'ni o'sha iloji boricha hammani nima deydi bo'layotgan ishlarda hurmat qilib odatda endi o'ylaymanki u darajada unaqangi g'alati narsalar ham ko'p emas bitta birinchi navbatda va undan tashqari qiziq tuyulishi mumkin lekin hech qachon g'alati deb o'ylamaganman hech narsani.
Assalomu alaykum Feruza. Yaxshi. Rahmat, yaxshi. Princeton'da hayot meni hozir qaynayapti, chunki hamma finallarga tayyorlanyapti, chunki hozir juda ko'p o'sha Amerikadagi studentlar bilan gaplashganimda ham finallarga prep juda muhim deyapti. Shu finallar haqida ham bitta to'xtalib o'tasizmi hozir? O'sha boshida ham aytib o'tdingiz, reading week, ya'ni hamma hozir finalga ayrim universitetlarda baholaringiz juda katta qismi finallarga, ya'ni 50%gacha, 50-40%, ya'ni juda katta qismi finallarga bog'liq bo'ladi degan gap eshitdim. Shunaqa narsalar to'g'rimi? Aynan Princetonda qanchalik bor? Ya'ni bu universitetga qarab farq qiladimi rostdan ham? Shu haqida bir to'xtalib o'tasizmi? O'ylashimcha, fanlarga bog'liq. Lekin shu paytgacha olib kelayotganlarim, masalan, matematika olaman, yo bo'lmasa kompyuter sohasi bo'yicha ko'p fanlarimi haqida o'ylasam, ko'pincha bizda misol uchun computer science 50%, misol uchun 50% coding science'ga keladi. Ya'ni o'sha uyga vazifalar, ya'ni har ikki hafta o'sha qanaqadir proyekt yozib topshirishingiz kerak bo'lgan narsalarga, demak 50% computer science, ya'ni eng ko'p computer science klasslarda asosan coding assignments eng muhim. Keyin qolgan 50% bo'lib ketadi, ya'ni attendance, yo'lmasam midterm ham bor. Midterm ham odatda 15-25% bo'ladi ko'p fanlarda. Va final endi eng nimasini o'ylabsam, agar aksariyat holatlarda finallar odatda 35% atrofida bo'ladi. Va qolgan foizlar shu misol uchun aniq fanlar problem setlar, PSET'lar deyiladi. Problem setlarga misol uchun ketishi mumkin 20%, keyin midtermga odatda 15-20% ketadi. Va attendance bizda o'sha attendance preceptlarga qilinadi. Precept bu misol uchun leksiya bo'ladi har bir darsda. Hamma darsda emas, aksariyat darslarda leksiya bo'ladi va undan tashqari preceptdan bo'ladi. Precept bu o'sha leksiyada misol uchun 200 kishi o'tirgan bo'lsa, preceptingizda xuddi o'sha fan faqat kichikroq guruhda nima deydi, muhokama qilib o'sha mavzuni tushirib o'tiladi. Misol uchun o'sha preceptga borish odatda majburiy ko'pincha holatlarda. Ya'ni majburiyki, agar bormasangiz sizni hech kim chiqarib yubormaydi, shunchaki bahoyiz qismi borish 5% bo'ladi odatda. Endi bilmadim, hech dars olmaganman finally 50%lik, lekin o'sha odatda o'sha 35%larda bo'ladi. Tushunarli bo'lsa, xo'p. O'zingiz ikkita gap berib olganman deb aytib ketdingiz, akangizda ham xuddi shunaqaroq holat ekan. Shu gap year bo'yicha ayrim hamma ham bitta ish olgandan keyin oxirigacha olib boraolmaydi. Shuning uchun kimlar aynan qanday odamlar gap year olish kerak, qaysilari olmaslik kerak? Agar misol uchun kimdirlarda oldinda vizioni bo'ladi, plani bo'ladi, kimdirlar plani bo'lmasa ham misol uchun universitetga o'tgaydi, topshirgan bo'ladi, misol uchun rejection oladigan bo'lsa sirasi keyin nima qilishini bilmay qoladi, lekin gap year olaman deydi. Hech qanaqangi bir B planlar yoki misol uchun boshqa joyga topshirish yoki O'zbekistonda o'qish shunaqa variantlar o'ylamaydi. Shunaqada qanaqangi plan qilish kerak yoki bo'lmasam o'zi qanday odamni gap year ularga o'zi olish tavsiya bermaysiz? Qaysilariga tavsiya berasiz? Endi gap year bu it's by choice. Chunki misol o'zim ham topshirayotganimda agar tayyor, ya'ni tayyor bo'lganimda, ya'ni o'sha ishlarni qanaqa ishlashni bilganimda, ya'ni Amerikani admission process qanaqa ishlashini bilganimda o'z-o'zidan men ham gap year olmasdim, chunki kuchni foydasi yo'q. Demak, gap year odatda o'sha tayyor emasmisiz, ya'ni vaqt kerakmi ko'proq tayyorlanish uchun va o'sha imtihonlar topshirish uchun yo bo'lmasa o'sha extra curricularingizni joyiga qo'yib olish uchun. Agar shu ma'noda, keyin shunchaki qo'shimcha vaqt olish, chunki fiziki vaqt yetmayapti. Endi o'ylaymanki, hech kimga man hech qachon yo'q, siz olmasligingiz kerak, just give up deyolmaysiz hech kimga.
Ya'ni bu hammani o'zini nima deydi o'sha aytganimdek maqsadi bo'yicha ishlaydi. Aytaylik, misol uchun topshirdingiz, o'talmadingiz. Va nima deydi? Shu topshirdingiz, o'talmadingiz va endi nima qilishingizni bilmayapsiz. Endi bu shu o'zizga bog'liq. Bu hammani o'ziga bog'liq. Hech qachon hech kimga maslahat berolmaysiz. Siz bundan qilishingiz kerak, chunki bu ularning hayoti. Va o'sha hammani o'ziga bog'liq. Qay darajada xohlaysiz o'sha ishga kirishni? Ya'ni qay darajada xohlaysiz o'sha ishni qilishni? Va o'sha hammasi disiplin, dedicationga bog'liq. Va disiplin shulardan katta bir nimasi, chunki qiyin kutish. Shu 1 yil davomida kutish, 2 yil davomida kutish. Va agar aniq o'zingizga ishonsangiz va o'sha har kuni o'sha planingiz bo'yicha borsangiz, har kuni o'zi o'tkazsangiz, ya'ni vaqtingizni isrof qilmasdan doimiy o'sha maqsad qo'yib turib, o'sha maqsadga qarab borarsiz, albatta doim o'sha maqsadga yetib borasiz. Hech qachon nima deydi, yetmasdan qolmaysiz. Ya'ni harakat qilsangiz doim doim o'sha qilgan, ya'ni qilmoqchi bo'lgan ishingizga demak yetib borasiz, chunki o'shanga yarasha siz nima energiyangizni sarflayapsiz, o'shanga yarasha vaqtingizni ketkazyapsiz, o'z-o'zidan o'sha joyga yetib borasiz. Lekin endi bu o'z-o'zidan disiplinga bog'liq, ya'ni qanchalik nima deydi irodangiz kuchli, qanchalik o'sha ishni qilishni xohlaysiz va qanchalik o'sha maqsadingiz qat'iy, yo bo'lmasa qancha qay darajada o'sha ish haqida passionatesiz. Va o'sha o'ylaymanki, hech qachon kimgadir ha yo siz shartmas gap bera olasiz, topshirmay qo'yavering deyolmaysiz. Demak o'sha hammani o'ziga bog'liq, ya'ni maqsadingiz bormi, maqsadingizga erishish uchun qanchalik nima deydi qay darajada sarflamoqchisiz, qay darajada nima narsani qurbon qilmoqchisiz degan ma'noda. Bu misol uchun o'zim topshirayotganimda, misol uchun uydan chiqmaganman. Hozir juda balandmi ovoz? Yo'q. Hozir nima deb o'tirganimdan fire alarm ishlab ketdi. Tashqariga chiqishim mumkin. Bilmadim hozir o'chdimi. Bir daqiqa to'xtab tursalar. Hozir mehmonimiz texnikal mehmonimiz qaytgunicha bir daqiqa kutib turamiz. Hozir yotoqxonamda fire alarm yonib ketdi. Agar savollarga javob bergan bo'lsa, shu yerda gaplashishimiz mumkin, agar bo'lsa. Aha, sizga Feruza bo'lmasa sizga juda kattakon rahmat. Bugungi o'ylaymizki, bugungi webinarimiz ancha foydali bo'ldi hamma uchun. Ko'p odamlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldi deb o'ylaymiz. Baribir hamma keyin yana o'zlarini ustida ishlashadi. Hali ularga yana personal advice'larda o'zlari tutorlar, mentorlar yoki internetdan albatta olishadi. Xudo xohlasa hali marafonimiz yana davom etadi. Va bugun biz bilan bo'lganingiz uchun va rozi bo'lganingiz uchun shuncha odamga o'zizni community'sizga give back qilganingiz uchun bugun sizga kattakon rahmat aytmoqchimiz.
Bemalol Behzodat, bo'lmasa sizga yana kattakon rahmat va biz har doimgi traditsiyaga o'tamiz. Keyingi, ya'ni ertangi kunga mehmonimizni guest ko'rishadi muxlislar. Xo'p, demak, oxirgi post kommentida keyingi mehmon kimligini qanday guest qilishni boshlasak bo'ladi. Sizlarga hint beradigan bo'lsam, xo'p. Xo'p, ertangi mehmonimiz, juda ham yosh, bo'ladi. Ya'ni yosh atiga adashmasam 16 yoki 15 yoshidayoq o'qishga kirgan. Xo'p, harfovalentda ketyapti. Xo'p, ertangi mehmonimiz. Agar guest qiladigan bo'lsam, o'ylashimcha Sanjar. To'g'ri, to'g'ri. Ertaga xudo xolisa Sanjar chiqadi. Sanjar hozir Babsinda hali o'qishlarini boshlamadi, lekin o'sha ularni gapira sal boshchiroq. Nimaga? Chunki ko'pchilik o'qishga kira olmasdan gapira oladi. Sanjar esa o'qishga kirib keyin gapira olgan. Shuning uchun Sanjar storiesini eshitsam ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Yana hozir nima deydi, ko'pchilikka tushunilmagan bo'lsa, hozir yotoqdan dedim va nima deydi, fire alarm yonib ketdi. Bilmadim, test qilishyaptimi, nima qilishyapti bilmadim. Misol uchun yong'in shashlar bo'lsa, nima signal chiqadi. Uzr shuning uchun, hozir o'chdi. Agar yana kimdadir savol bo'lsa, ya'ni nima deydi, boshqa yana savollar bo'lsa javob berishim mumkin. Lekin rahmat. Xo'p. Xo'p, menimcha oxirida hozir ikkita savol qoldi. İkita savolimiz, shunchaki oxirgi savolimiz bilan tugatamiz. Bu savolimiz klassik savol. Har bir mehmonimizdan odatda so'raymiz. Xo'p, juda ko'p intervyular bergansiz yoki har xil shunaqangi webinarlarda qatnashgansiz va shunchasi qatnashgansiz va savolimiz shuki, xo'p, ko'p intervyularda qatnashganingizda shu savol berilishini xohlaysiz, ya'ni kutasiz shu savolni. What's the question you expect the most but you usually don't get it? Ah, that's a good question. O'ylaymanki, odatda ko'pincha nima deydi, admissions haqida juda ham ko'p so'raladi. Ya'ni umuman olganda manba juda ham ko'payib boryapti hozirgi kunda. Umuman ChatGPT, umuman Google'dan juda ko'p savollarga javob topish mumkin. Misol uchun Redditda subredditlar bor, applying to college ga o'xshash. Va undan tashqari juda ham ko'p o'quvchilar, ya'ni kiryapti. Misol uchun men ham, demak, har kuni post yozishga harakat qilaman. Va o'ylaymanki, admissions process haqida ko'plab narsalar ancha oydinlashib boryapti. Va odatda nima deydi, ko'p savollarga topish mumkin javob. Va o'zim bir xil payt o'ylayman, shu ko'p intervyularda, demak, juda repetitive gaplar gapirayotganimni his qilaman o'zim, chunki har safar o'sha qayerga kirgansiz, nima qilgansiz. Va o'ylaymanki, bitta narsa o'sha savollar so'raladi, ya'ni maslahat beriladi, lekin qilish o'sha ishda asosiy jihati qilish o'sha ishda. Va o'sha
option. Ya'ni o'sha narsa haqida gapirish yo bo'lmasa o'sha haqida o'ylash bu qilishga teng emas. Va o'ylash o'zim ham shu nima bilan ko'p qiynalaman, ya'ni bu oson ish emas, shuni aytib o'tgandek discipline bo'lish, discipline, ya'ni ma'naviyatki qilmoqchi bo'lgan narsangiz yoki umuman bir minutingizni ham sarflamaslik haqidagi nima deydi, shu tushunchalar haqida o'zim ham qiynalaman odatda. Lekin o'ylaymanki, bir yil Princetonda yashab va shu atmosferada bir yildan vaqt o'tkazib, qaysidir ma'noda shu tomondan ancha o'sdim deb o'ylayman. Va ya'ni nimani prioritize qilish kerak va nimaga unchalik ahamiyat bermaslik kerak va nimani ustida ko'p ishlash kerak, nima qilish kerak, ya'ni shunga o'ylaymanki, shunga o'xshash savollar, ya'ni personal experience, ya'ni unique experience, ya'ni chunki admissions haqida hamma bir xil gap gapirish mumkin, ya'ni intoyni vaqtli boshlash yo bo'lmasa why questionlarga website'ni research qiling degan gapda hamma, ya'ni bu narsani xohlagan joydan topishingiz mumkin, lekin unique storylar, ya'ni nima deydi, hamma individual o'ziga bog'liq bo'lgan unique nimalar haqida ko'proq gapirilsa, agar o'ylab qarasak, nima deydi, boshqa joydan topolmaysiz o'sha informationni, ya'ni shu berilgan vaqtdan unumli foydalangan holda iloji boricha yangi nimalar chiqarish foydali deb o'ylayman. Uzr, ya'ni misol uchun men o'ylaymanki, aniq javob bermayapman hozir, ya'ni mana shu savolim deb. Lekin umuman o'qishga topshirish, ya'ni o'qish, kollejga borish o'ylaymanki hayotni bir kichkina qismi. Lekin butun hayotingiz nima deydiz, bog'liq bo'ladigan narsa bu o'zingizni qanchalik nima desa bo'ladi, qanchalik o'sha maqsadlaringiz bor, qanday qilib maqsad qo'yish kerak o'zi, ya'ni shunga o'xshagan narsalar, ya'ni o'sha umuman asosiy self development atrofidagi, ya'ni haqida qanday inson sifatida qanaqa rivojlanish, ya'ni agar shu xislatlaringiz bo'lsa, ya'ni shu disciplined bo'lsangiz yo bo'lmasa shu tomonlar nima kuchli bo'lsangiz, o'zi ko'p narsani o'zingiz qila olasiz, ya'ni kuchi qancha qiyin narsalar ustida ishlasangiz, o'z o'zidan qolgan narsalar ham osonlashib ketaveradi, ya'ni o'sha kuchaklikni ham keyinchalik nima deydi, fikrlab o'ylab nima deydi ustida ishlash osonroq bo'ladi. Aha, tushunarli. Demak, sizga yana bir bor kattakon rahmat o'zi. Sizda kelgan imtihonlaringiz, final imtihonlaringizda omad tilab qolamiz. Hamda menimcha hamma boshqalar ham juda kommentariyada boshlashdi, rahmat aytishdi. Yana bir katta rahmat va qolganlarga keyingi marafonda keyingi webinarlarni kuzatib borishlaringizni so'rab qolardik, chunki hali erta ham hali boshqa yangi mehmonlarimiz bor, yangicha perspektiv, yangicha ovoz, yangicha informatsiyalar bilan ular ham kutib turishibdi. Rahmat katta.